Burger fast food biznesi juda ham arzon narxda chiqib qoldi. Bu joyimiz европейский dizaynda qilingan, 24 kvadratdan, 2 etaj, umumiy holatda 48 kvadrat. Remontlarni ko'rib turibsizlar, идеальный holatda, ishlashga tayyor, hamma narsalari yetarli holatda, mebellari, mijozlar o'tirish uchun stol, stullari. Texnikalarga keladigan bo'lsak, фритюрница, изгородь, stol, холодильник, salad barlari, речной sistemalari, bu tarafda kassa apparat, POS sistemalari, tepada мойка, suv, свет, kanalizatsiyalari va xamir qorish uchun тестомешалка lari ishlashga tayyor holatda. Burgerdan tashqari qo'shimcha sifatida hot-dog, lavash, pitssani yo'lga qo'yib, asosiysi Olmazor Cityga доставка ni yo'lga qo'ysanglar, savdoyinglar aniq uchadi. Ikkinchi etajga ham stol, stullar qo'yib, mijozlar o'tirish uchun sharoitlar qilib qo'ysanglar bo'ladi. Xullas akalar, joyimizni ko'rib turibsizlar, идеальный holatda, oldida парковка largacha bor. Arenda narxiga keladigan bo'lsak, 48 kvadrat joyga 1000 dollar arendasi, tayyor biznesimiz narxi 6,5 ming dollar qo'yildi. Ishoninglar, narxiga 100% arziydigan joy, noldan qilsanglar uncha muncha расход ketib qoladi. Joy lokatsiyasiga kelsak, Olmazor tumani, Olmazor Cityda joylashgan. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.